Bugün Dilfuza ham keldilar bizga mehmonga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ro'za-yi Ramazon oylari muborak bo'lsin. Magazininglarni haqiqatdan yaxshi ko'raman. Mana men hadiya uchun ro'za ayyomlarida o'zimni yaxshi ko'rgan insonlarimga, o'zimni yaxshi ko'rgan muxlislarimga mana shu adamlar do'koniga kelib mana xarid qilyapman. O'zlarini mana shunaqa приятный o'zlarini brendlari bilan, o'zlarini hamma mana setkalari, yana sovg'alar sovib berishyapti, tasbihlar, chiroyli narsalar. Odamning ruhiyati ko'tariladi, gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu yerda qarang, xil-xil tuflilar. Gap bo'lishi mumkin emas, mana buni. Shunaqa menga yoqdi, gap bo'lishi mumkin emas. O'zlari qorasidan oldilar. Aha, men qorasidan oldim. Va singlim bilmanmi, Stanleydan oldi. Mana har xil turdagi kostyum shu bilaymi? Bu qo'yninglar. Qizlarimiz uchun mana bu yerda mana. Hozir modaga chiqqan shimlar bor-ku. Mana qizlarimiz uchun mana bunaqangi jinsilarni qaranglar. Arzon kelinglar. Ro'zida mana shu adamari ochgan nimamizga men minnatdorchiligimni bildiraman. 5 ta filiallari bor ekan. Qoratoshda, Bunyodkorda, Chilonzorda va hokazo mana Yunusobodda narxlariga ham gap bo'lishi mumkin emas. Dilfuza opam adamariga keldilar. Chiroyli uzun ko'ynak kiygizib qo'ydi. Mana xarid qildim. 10 ta oldim, o'zimniki bilan 11 ta bo'ldi. Va bizda mana tapchikalar. Ko'ynagiga mos tapchikalar ham bor ekan. Ro'zada va mana o'zim mazza qilaman. Lekin mazza qilmayman mana oynalarda ko'rib. Yarashdi o'zimga ham. Bersin. Mana shunaqa hadiyalarga olganlarga kelishtirib, chiroyli narxda sovg'alar bilan qidirib berishdi. Kelib hadiya qilib xursand qilishinglar mumkin hammani. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men hozir Yunusoboddagi Adamaridaman. Mana men hozir yo'lda kelayotganimda ko'rdim, Qoratoshda sirankligini bilmadim. Ur yiqit, odam talash bo'lib yotibdi-da. Chunki hadiya qilib arzon narxda berishyapti. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Adamariga gap yo'q. Ro'za ayyomlar muborak bo'lsin. Alloh barakalasin. Sog' bo'ling, kelib turing sizlar. Rahmat. Eng yoqqan zo'r narsa oldilar Dilfuza opam o'zlariga. Mana oldim. Vobshe o'zim mazza qilardim buni kiyib. Ha, zo'r. Qarang, qo'llari ham shunaqa chiroyli. Orqalarini qarang. 299. Nasi yaxshi. Bundan arzon qilib beraman deylar. Necha beramiz? Mana qarang, hozir gapirmayman bunga. Na, yuzga qo'y. Mana, mana. Qali. Bas chot ketib. Qamoqla bilan sotiradi. Zo'r yarashdi. Yarashdimi? Cho'nchilari ham bor ekan-da. Bu endi ko'ning uniga shundan olsa bo'ladi-ku. Ha? Anasi zo'r bo'ladi. Achkilarni ko'tarsin. Nima? Ha? Achkingizni sal ko'taring. O'zlaringiz. Endi ochildi. Oldim aziz. Azizlarimiz mana haqiqatda adamariga gap yo'q. Mablag' qaraydi. Yurgan ekanmiz 600 700 800 dollarga anaqa keladi mana. O'zlariga vabshe ixcham bo'lib tanlayaptilar mana o'zlariga. Futbolka ham tanlayman, ro'mol ham tanlayman. De? Oh, mana buni asabligini. Mana bundan bormi? Bundan bor. Voy. Bo'ldi ham zo'r ekan, mana razmerimdan bitta olib chiqsin. Bo'ldi, bo'ldi, hozir e'tiboraman. Futbolkalar qanaqasidan tanlaymiz? Futbolka qaysini olaymiz? Bular razmeri standart. Yarki-yarki ranglar bor. Yarki, qaysini olaykin? Fiolet vistan berib ko'raymi mashindan? Yo'q. Qora deb rasa ko'p. Bilmayman endi. Bitta tanlab bering. Sog' bo'ling, rahmat. Hop, rahmat. Sog' bo'ling. Hop. Azizlarimiz mana Adamari magazinidan Ro'zada mana hadiya uchun ancha kiyimlar oldik. Inson nima deymiz, arzimagan bo'lsa ham mana shu odamlarni xursand qilish meni eng yaxshi ko'rgan shiorim. O'zim shu o'zim bahri dilim ochiladi. Insonni ko'nglida ro'za paytida mana qarang, mana ko'ninglarni kiyib oldim. O'zi mana kostyum shunimda keluvdim. Ko'ninglar kiyib chiqib ketyapman. Ana mashinani oching. O'shanga mana qop ketmadimi? Yo'l yuziga qo'yibsizlar-da. Adamari do'koni, shuni ko'rsatib qo'ying. Yunusobodda. Shahristaytki metro.
shunaqa insonlar xursand qilgim keladi. Xudoga shukr, mana yana kelaman ro'zaga. Mana endi boshlanishi bo'ldi. Kelib, xudo xolsa, shunaqa sovg'a savoblar olib boramiz. Har qatdan adamari do'konidagi 5 ta filialik bor ekan, Qoratoshda ham o'sha bor. Kesilmadim, Yusobodga kelaman, har doim gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat hammangizga. Sog' bo'linglar.